Bugün de balam kuma değil mi? Bak çapalar yine kıynama değil mi? Yakşı balı bugün için şokolat alıp geldim. Yadgar, bana mende şokolat. Hazır. Madik tasını. Mayın mayın. Yadgar, ayın kütüp aldı. Yürü akar, yürü. Hazır. Huzur, bala da. Siz adaşmasam... Marhum Rahmatullah'ın akasısınız, şuna kama? Ha, bu Rahmatullah'ın oğlu. Keneyiz ben dedi. Şunun için özüm apkete kalay dedim. Ha, benim şu. Oğlum Şahzat Bekni ağanı ki geldi. Karayın. İkkelesi ortağıken. Ha, Mayli. Hop. Hayır. Aman bulayım. Salamat bulayım. Yadgar Bek, yürü gittik. Şahzat Bekni ki. Dünya tor deganlari bor gap. Aks holda ota-onalari sig'magan bu dunyoda ularni bolalari uchrashib, do'stlashib qolarmidilar? Bunchalar murakkab bo'lmasa bu dunyo. Balki bu ham hayotning achchiq bir hazilidir. Yo tasodif ham bir sinovmikan? Nima uchun Rahmatilla, Dilshod va Lola bu 5 kunlik dunyoga sig'madilar? Nima uchun birlari jayron, birlari sirtlon bo'lib o'tdilar? Kim Nima sabab bunga? Jinoyat bor ekan, jazo muqarrar. Ular qonun chegarasini buzib o'tganliklari uchun ham shu fojialar sodir bo'ldi. Lekin bolalarda nima ayb? Ha, hayot biz o'ylaganimizdan ko'ra murakkabroq ekan. Hayot boshqa, xayol boshqa ekan. Hammasi mana shunday boshlangan edi. Shashling pastroq. Yo'q, shunchaki o'zim. Hayol ketib qopti. Nima? Xalam akangiz o'ylayapsizmi? Siqilmang. Gunohlari yo'q-ku. Ertangdan qo'yib yuborishadi. Lekin shunaqa bo'lib chiqmayapti-da, Sherali. Ish borgan sari chigallashib, murakkablashib ketyapti. Xalam sudi bo'lmadi-a? Agar bironta tanish bilish ishga solinsa qandoq bo'lar ekan? Qayerdan topasiz Bahodir aka shunaqasini? Hozir zamonni ko'ryapsiz. Yo zaring yo zo'ring bo'lish kerak. Ha, zarimiz bo'lmasa, zo'rini topamiz. Men bittasini bilaman. Bunaqa ishlarni kiftana keltirib qo'yadi. Mayli. Bir gaplashib ko'raylik-chi. Assalomu alaykum, Odilxon. O'tiring. Uzr. Kutirib qo'ymadim. Endi turib ketmoqchi edim. Odam degan bir so'zli bo'lish kerak yigitcha. Kechirasiz. Aksiga olib shefimizni aeroportga olib chiqib qo'yishga to'g'ri kelib qoldi. Qaychida qarasam benzinning tagi ko'rinib qoldi. Benze kalonki hem rosa tırbant eken. Ne akarayın? Bu lanak hamazı sizin muammalarınız. Menge buna ahamiyeti yok.
Doğru ki ya. Maksat ki köçeylik. O şekil. Badır Khan'a ki. Akemin mutlaka aybi yok. Akengizli günahı var mı? Yok mu? Var olsa yengil mi? Ağır mı? Bunu sud halkaladı. Siz ise o şu akengizli işini sud keçi yetip varmaz diye hareket kılıyapsız. Doğru taptım mı? Ha. Hapsız ki hışt kalıptan köşü boğar yiğitçe. Çündiniz mi? İş allakaçan başlar mı bana gel? Akengizli günahını yengilletiş mümkün. Lekin kamakhaneden azatlik ki çıkaramandı. Kefalet bir al. Ya bir kanyakli kaçtılar okeli? Kanyakli kopra bula olsun. Siz geçin. Hiç nerse. Bunların etkenlerini alıp gelebilirim. Hop böyle de. Rahmet. Yaşı da malıydı. Ümit kısam bu adama. Eğer ümit bulmagan da siz bilen bu yerde kalıklı oturmagan bulardım. Doğru mu? Badıl Khan'a. Nimat seyiz tayyor malaka. Kolumdan kub narsa keladi. Az kine harajati bor. Kança. Hazır. Falanca deb aytolmayman. Tahminen bu seyem. Aytış mümkündür. Albatta. Demek kokuda. Çünüpsiz. Geliş değil mi? Geliştik. Berekelle. Olmasa... Aytıp koyayım. Ortamızda bu gaplar... Şu yerde kalsın. Hiç kim bilmesi gerek. Bir de farmar biçem... Hatta hatınıyız ham. Aks halde... Akeyizce cabır kıp koyasız. Bu oldu gapıyor. Bize oldu bu men. Güzel işine hacet yok. Özüm sizge kongurak kılaman. Aka. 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 Rahmatilla aka. Nima bo'ldi? Yomon tush ko'rdingizmi? Bosin qiradingiz. Akam. Tush ko'rganman. Choy ichib oling. Başı katıp kaldı Azade. Akem bir yordam verişim gerek. Ama tanış bilişleri... ...gergeyi tercih yaptı. Ham kesimleri... ...uzlarını panaga alıp kaçış yaptı. Rahmetlilike, belki okla bir barışar. Koyenge, hadi bu kuyuna vermeyin. Ahır onların günahları yok diş yaptı yu. Hamma gap shunda da. Shuni isbotlashim kerak. Axir qanday? Qanday qilib yordam bera olasiz, Rahmatilla aka? Bilmadim. Bilmadim Ozoda. Bo'lar ish. Bo'ldi. Sen bolamizni ehtiyot qil. Choyini yig'ishtir.
Ne kara? Keçe iş ne oldu? Tayyarlab koyganmiz. Şembe günü bozorga olib chiqib qo'yamiz. Bilib qo'y. Bu yerda bironta ham vin qolmasin, tushundingmi? Xavotir olmang, hammasi joyida bo'ladi. Ehtiyot bo'lgan yaxshi-da. Dilshod aka, chimchodan qo'rqqan tariq ekmaydi degan gaplar ham yo'q emas. Hamma gap o'sha chimchoqlarda. O'sha lanat chumchuqlarda. Menga qara Samat. Chapayevga tayinlab qo'ygan. Savdolashib o'tirmasin. Indamay kelishib olib ko'tarasiga berib yuborsin. Tushundingmi? Tayinlab qo'yganman. Dirshod aka. O'tgan shanba bozorga yana bir zo'r inamarka chiqdi. Bu shanba ham olib chiqadi. Bo'lmasam biz ketdik. Shanba kuni bozorda uchrashamiz. Amin. Qalay Chapayev? Chidasa bo'ladi, xo'jayin. Bo'lib qoldimi? Ay, kisota tayyor bo'ladi. Samat, labbay. Ana buni yarmi senga, yarmi Chapayevga. Ertaga bozorda bir-birimizni tanimaymiz. To'dalashib yurmalaring, xo'pmi? Gap bo'lishi mumkin emas. Tushunarli. Unda men darvozada bo'laman. Mana, mana unisi zo'r ekan. Rangini qarang. Ha, tuzuk, tuzuk. Nechinchi yil ekan? Assalomu alaykum. 96-yil ekan. Qancha so'rayapsiz? 20 ta deb turibman. Voh, 20 taga onasi o'tmaganini olsa bo'ladi-yu. Marhamat, marhamat. Men. Xo'sh, mashinam yarashdimi? Xo'sh. 15 ta berib, o'zim rasmiylashtirib olaman. Yo'q. Men ham zaruratdan sotyapman. Qancha deyapti? 20 ming dollarimish. Voy dada, shuya pulmi? Yo, mendan qizg'anyapsizmi? Sen uchun qizginam, osmondagi oyni ham beraman. Oyni nima qilaman? Mashina bering. Xo'p. Ha. Qayerda? Ha, ha, ko'ryapman. Ha, xo'p. Hozir. Kim ekan u? Akamlar. Naroda boshqa inomark ko'rishibdi. Ana, ko'rdingmi? Borib ko'raylik-chi, yoqsa beraman. Menga shu yoquvdi. Yuring ana u yoqqa. Yur, yur. Mana shu mers. Ko'ryapman. Yo'qol. Ale og'ayni. Charchamasdan sog'lig'ingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Rahmat. Ha. Salom jiyan. Assalomu alaykum. Qarmang. Qalaysiz? Sekin. Har qalay. Durust. Yomon emas. Qani kapotni ochingchi. Yomon emas. Yaxshi minarkansiz uka. Ha, endi qo'ldan kelgancha. Boshqa birovda bo'lganda eshak arava qilib yuborgan bo'lardi buningni. Ha, bu inomarkada. Chipta qani? Mana. O't. Og'ayni qalaysiz? Assalomu alaykum. Yana olib chiqibsiz-da, ha? Chiqdim aka. O'sha men aytgan narxga xo'p deng. Bo'lmaydi. Qanchaga savdolashuv deysiz? 15 ta so'ragandim. Yomon narx bo'lmabdi, og'ayni. Keling, 16 taga bo'ladimi? Bo'lmaydi. U menga qara, bor boshqa joyda savdolash, bor.
Men ham savdolashayapman aka. Bor, bor, bor. Ey, savdo yer bas joyda qilgin. Bor. Hop. Namuncha to'q qilasiz? Bor. Ketdik. Bor. Ay, voy. Uka. İsmingiz nima? Rahmatulla. Nima edi? Qayerdansiz? Otko'mardan. Shuni vaqtroq aytmaysizmi? Otko'mardanman deb. Otko'marda nachnoy bar bor. O'sha yerda Burxon degan bir yigit ishlaydi. O'zi ham siz qatori. Bor. Zo'r yigit, bilasizmi? Bir ko'chada turamiz. Ana ko'rdingizmi? O'sha meni qaynim bo'ladi. Shunaqami? Agar Burxon ham eshitsa, juda ham xursand bo'ladi. Mashina begona bo'lmabdi deb. Ana endi bo'ladigan aytdi. Turkiya, lekin 20 tadan kamiga bera olmayman aka. Ey, menga qara, uka yaxshi narx beryaptilar. Ya xo'p desang. Sen aralashmay turgin. Bunday qilamiz. Yuring. Mashinaga chiqaylik. O'sha yerda o'tirib, bafurcha gaplashib olamiz. Xo'pmi? Yuring. Yo, bismillah. Shun turyapman-ku aka. Menga hozir pul juda ham zarur. Endi uka, siz ham bizni tushuningda. Bo'pti. O'yetdi. Yo'q. Yomonlar bo'lmadi uka. 18 ta. Nimalar qilyapsiz o'shda aka? O'ylab gapiryapsizmi? Esiz joydami? Qo'yaver. Rahmatulla jiyanni ham sazasi bo'lmasin-da. 18 ta. O'shda aka, o'ylab ish qiling. Menda ortiqcha 1 dollar ham yo'q aka. Ya, onu men o'zim to'layman. 18 ta. Qani? Yigitni guli. Qo'lni tashang. Hop, deng endi. Tashang qo'lni. O'jiyan. Bu hamma da bu boshqa gap. Kelishdik, ha? Kelishdik. Mana buni zakalat o'rniga olib qo'yasiz. Hujjatlarni o'zim rasmiylashtiraman. Pulni hammasini mana bu adresga borasiz, o'sha yerda olasiz. Bo'ptimi? Xo'p. Endi uka, rahmatli uka. Mana bu mashina bizniki bo'ldi. Ertagacha ehtiyotroq qilib haydaysan. Men qaray. Bir til ketdi. Keling. Ishqivoz deydilar, mana shu darvozagacha o'zim haydab borsam bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'l, bo'l, ochib yubor. O'tkazib yubor. O'tkazib yubor. O'tkaz, bo'l. Ushlama, ushlamalaring. Ushla. Qani. Assalomu alaykum, rahmatulla aka. Yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Qalaysan? O'tiribsanmi? Rahmat, yaxshi. Tinchlikmi, rahmatulla aka? Tinchlik. Tinchlik, hozir. Boyish xonasidan qo'ng'iroq qilishgandi. Ishga bormadingizmi? Ha. Boshqa yumush chiqib qoldi. Yumush? Senga aloqasi yo'q Ozoda. Bo'pti, men ketdim. Voy, ovqatim tayyor bo'lib qoluvdi. Yeb keta qoling. Qornim to'q. Keyin kelib ovqatlanarman. Tez qaytasizmi? Ha? Nima edi? Bo'yi singlingiz ham qo'ng'iroq qilgan edilar. Tinchlikmi? Tinchlik, rahmatulla aka, tinchlik. Oyim so'ragan ekanlar. Biroz toblari bo'lmadi shekilli. Bugun iloji yo'q. Ertaga birga borib kelamiz. Xo'pmi? Xo'p. Rahmatulla aka, men ham siz bilan bora qolay. Qayoqqa? O'sha yoqqa. Yo'q. Sen uyda o'tira tur. Bir o'zim uyda nima qilaman, xo'p deng endi. Bora qolay. Siz mendan nimanidir yashiryapsiz. Sezib turibman. Tentak voy, sendan nimani ham yashirishim mumkin. Qaytib kelay. Keyin bafurja o'tirib gaplasharmiz, xo'pmi? Nimani? O'shani. O'shani? O'shani. Sizni qarangim. Olib o'tiring. Ha, oling, oling. Oling.
Yaxşı mısınız? Salam aleyküm. Keneyin. Pişip durup da. Bu da haklısı. Erteğinden yenge maşinada raddonga vardı şeyman. İnşallah. Erteğin dünmüş. Belki bugündür. Acıda yaxşı. Bugün bosa bugün de. Dırşadaki. Bir fikir geldi kellege. Huda ak yol versin dedi. Beşte beşte asak. Ne madiz? Kuy. Cüde yem zor fikir. Kana. Oley. Kana. İyi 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 iyi. Ha? Ben umuma içme gelmem. İçmeyeyim ben Dırşat'ı. Yok. Şuna hangi tost ki ya? Ali, Ali. Zorumuz var. Zorumuz yok. Ben. Yakşılığınca büyürsün Cihan. Rahmat Dırşat'ı ki. Benim hatunumam hamilador. Uyga tez yetib olishim kerak. Rostanmi? Ha. Qara, dardimiz bir ekan-ku. Ne qara. O'zim olib borib qo'yaman. Yo'q, yo'q, ovora bo'lmang. Men o'zim yetib olaman. Bergan pulingizga rozi bo'lsangiz bo'ldi. Biz rozimiz. Sen rozi bo'lsang bo'ldi, jiyan. Roziman. Kirishga ruxsat eting, o'rta polkovnik. Ha, Shuhrat. Shuhrat qolimiz kel. Assalomu alaykum Botir Jo'rayevich. Va alaykum assalom. Qani o'tirchi. Xo'sh, ishlar qaray. Yaxshi, rahmat. Hozircha aytarli yangiliklar yo'q. O'sha inomarkani ketdan yuribmiz. U inomarkang topilavdi shekilli. Shunaqa desa ham bo'ladi. U mashina Rahmatilla Sobitov degan bir yigitga qarashli ekan. Bir haftacha oldin boshqa kishining nomiga o'tkazilgan. Kim ekan o'zi Rahmatilla degani? Sobitovmi? Texnika universitetini tugatgan. Bir necha yil chet elda ishlab kelgan. Ingliz tilini yaxshi biladi. Chet eldan qaytib kelib uylangan. 8 oydan oshib qopti. Mana suratlari. Aftidan tuppa tuzuk yigitga o'xshaydi. Xo'sh, qayerga qo'yib bo'lgan bo'lishi mumkin bu? Bilmadim. Na o'zi bor, na mashinasi. 5 kundan beri domdaragi yo'q. Oxirgi marta ko'rganlardan bunda surishtirmadingmi? Nega endi shuncha kun o'tgandan keyin bizga xabar berishgan? Xotinini aytishiga qaraganda mashinasiga o'tirib chiqib ketgan. Qayoqqa ketgan, nima ish bilan, hech kim bilmaydi. Keyin ishxonasiga ham bormagan. Qayerda ishlarkan o'zi? Klondayk qo'shma korxonasida. Kompyuterlarni o'rnatish, sozlash bilan shug'ullanar ekan. Sen-chi, yigitlarni ishga solgin. Avtonazorat boshqarmasiga xabar bergin. U yoqqa ham xabar berganmiz, Botir Jo'rayevich. O'sha Sobitni oshna og'aynisi bordir, qarindosh urug'i bordir, o'shalarga uchrashgin. Uchrashdik. Uydagilari ham avvaliga bironta og'aynisi yoki qarindosh urug'inikiga ketgandir deb o'ylashgan ekan. Lekin unaqa bo'lib chiqmadi. Yana xulosa qilishga shoshilyapsan. Sherlock Holmes. Qani hujjatlaringni menga qoldir. Xo'p bo'ladi. Ketishga ruxsat bering, o'rta polkovnik. Ruxsat. Xayr. Kompaniyamiz sizga unchalik yoqinqiramadi, ha? Men qarachi, men avval ham aytganman, hozir ham aytaman. Qadamingni bilib bos, bola. Qonun barcha uchun barobar deng. Bunaqa qichiq gaplarni yig'ishtir, Samat. Qonun bunisi tog'a, bunisi jiyan deb o'tirmaydi. Shunaqa ehtiyotkorman deng, tog'ajon.
Özünde ihtiyat bol, koşuyla onu tutma. Doğru ki ya, leken bizler uğurlik kılma yapmaz. Ne makli yapsın bu masa? Ha? Ne makli yapsan? Hazırda yatken işin uğurluğundan battar. Ne makli yapsın bu masa? Ha? Baplapsan, yakışıpsan, de başımı götüreyim mi? Ne makli? Ya ne makli sana odama asabı gideyim. Tış başıyla den. Buldu Tolacan, başka gepirmeyim ben. İyi, keçiresiz, yana. Sal çalak kalgen iş ham bor ekan. Qanaqa iş ekan? Ha, mana bu yerda ozgina omonatingiz bor edi. Shuni olib qo'ying. Dilshod akam berib yubordilar. Ola qoling, tog'a. Yaxshi. Oralaringda bitta aqlli odam bor ekan. Ye? Qolganlarichi? Qolganlaring bir pul. Xayriyat, xayriyat. Men bir chaqaga ham arzimaysanlar deysizmi deb qo'rquvdim. Usta, bir qara boring. Hazır, hazır. Ki? Geleyin. Sizge bitti hizmet var orada, ki? Merhamet, hoş ne megap. Ben şu dostumuzda maşinası ot olma yaptı. Şunu bir koru bir siz. Yaşı maşina kanı? Garajda. Garajda? Asıdıra bu seyi okumadılar iyi mi? İlacı bulmadı. Maşinanı kayıdandır takılagın avaz çıkı yaptı. Avaz çıksa uçuramız. Lekin meni hazır vaktim yok. Bilesiz mi? Sirdaryoga xizmat safari bilan ketayotgandik. Bir iloj topib qilib bermasangiz, bo'lmaydi aka. Xursand qilamiz. Siz xo'p deng. Bu yoqqa yaxshi bo'ladi, Vasiliy Ivanovich. Meni qayerdan taniysizlar? Aka, shaharda sizni hamma taniydi. Axir eng qo'li gul usta o'zingiz bo'lasiz-ku, to'g'rimi? Juda to'g'ri. Yaxshi, yaxshi. Hozir chiqaman. Asboblarni olaylik. Yaxshi. Menga bera qoling. Rahmat. Bu deyman yigitlar, ilgari sizlar bilan sira uchrashmaganmidik? Uchrashmagan bo'lsak, endi uchrashdik mana. Vasiliy Ivanovich, tanishamiz, qo'llashamiz. To'g'rimi? Sizni juda yaxshi tushunib turibman, Kenaya. Bir yoqda eringizdan daray yo'q. Ikkinchi tomonda qaynanangiz betob. Undan keyin qaynog'ingiz ishi. Bu ish bilan men qiziqib ko'rdim. Nima deyapti? Anchayin chalkash ish. Bank moliya ishlariga borib taqalyapti, lekin meni o'ylashimcha eringizga buni aloqasi yo'q. Aka-uka so'nggi paytda bir-birlari bilan unchalik bordi-keldi qilib turishmagan, shundaymi? Yo'q. Munosabatlari juda ham yaxshi edi. Lekin hozir kim ham o'zidan ortadi? Tushunaman. Yaxshi niyat qilib turaylikchi bir gap bo'lar. Juda ham qiynalib ketdim. Siz qilmang. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Men uyingizga yana bir bor o'tib, eringizning buyumlarini tekshirib ko'rmoqchi edim. Bemalol o'tavering. Kiyimlarini, yon daftarchalarini yoki shunga o'xshagan narsalari bo'lsa, ko'rib olsam yomon bo'lmasdi. Mayli. Bo'lmasam sizga ruxsat. Rahmat. Ketishingiz mumkin. Xo'p, bo'ladi. O'tiring. Xo'sh, Vasiliy Ivanovich.
Eşitaman. Yok. Men sizni eşitaman, leytenant. Menden nima istaysizlar o'zi? Hayronman. O'sha kuni bozorga 1920 raqamli Mercedes avtomashinasini olib chiqishgan. Uni savdolashayotgan kishilarni ko'rgansiz. Ko'rgansiz. Axir shuning tagida o'tirgansiz-ku. Eslab qolgan bo'lishingiz kerak. O'lay agar, eslolmayman. Har bir odamni qayoqdan eslab qolaman. Leytenant, qiziq gaplarni gapirasa, millionga yaqin odam kirib chiqsa, biri sotadi, biri oladi. Qaysi birini eslab bo'ladi? O'sha kuni bozorda mana u yigitga ko'zingiz tushmadimi? Yo'q. Yaxshilab eslab ko'ring. Axir shunda yonginizdan o'tib ketgan. Nima qildi? O'tgan bo'lsa o'tgandir. Buni menga nima aloqasi bor? Men sizdan bunga aloqangiz bormi, yo'qmi deb so'ramayapman. Ko'rganmisiz deb so'rayapman, xolos. Odamni jaqit qivordingiz. Ko'rmaganman deyapman. Nega tushunmaysiz? Nimaga tur gaplaringizga ishonmayapman, Vasiliy Ivanovich. Qarang, bozorim manaman degan ustasi bo'lsangiz, qorovul bo'lsangiz o'sha yerda, undan tashqari dallollik qilsangiz, ko'rgan bo'lishingiz kerak-ku axir. Nahot butun boshli inomarkani esla olmasangiz. Meni ko'pincha kayfim bo'ladi. Leytenant, esla olmayman. Mayli, chiqing. Yaxshilab eslab ko'ring. Meni qo'yib yuborishadimi? Qayoqqa borasiz? Uyingiz, bola-chaqangiz bo'lmasa, undan keyin sizni topguncha ozmuncha mashaqqat chekdikmi? Shu yerda yotib tura qoling. Qo'ysangizchi, qachongacha? Eslaguningizcha. Mayli, o'zingiz bilasiz. Lekin sigaretim tugadi. Sigaretni beharmon chekib, aroniyam rosa ichib bo'lgansiz, Vasiliy Ivanovich. Endi bir ikki kun dam olsangiz, foydadan xoli bo'lmas. Olib chiqing. Ana kel. Assalomu alaykum. Ha, chitta. Buncha qayerlarding? Olib chiqib berishlari qiyin bo'ldi. Kutishga to'g'ri kelib qoldi. So'radingmi? Nega 2 kunga kechikdi? Ha? Shaharda hamma yoqni medlar bosib yotibdi. Bir yoqda tamojniga dorini olib kelishni o'zi bo'ladimi? Bu ularni problemasi. Meni bu qiziqtirmaydi. Rasoqqasini olib turgandan keyin vaqtida olib kelib bersin. Aytib qo'yay, biror marta kechikadigan bo'lsa, o'zidan ko'radi. Menga qara nima? Chetga mol olib borib berish. Oson ekanmi? Shuning uchun sen ham ehtiyot bo'l, Marat. Meni bilasiz-u. Hammasimi? Hammasi? Bilib qo'y. Dilshod aka, bilasiz-u, men chakmay qo'yganman. Iya, nima? Klizma qilyapsanmi? Dilshod aka. Spritz orqali chekishga o'tganman degan. Bo'ldi, Marat, o'tir. Ketdik. Sen uyda bo'lib tur. Xo'p. Meni qo'ng'irog'imni kut. Xo'p, bo'ladi. Hozir. Kim u? Men leytenant Ahmedovman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Keling, marhamat. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Iris o'sha kuni uydan chiqib ketayotganlarida qo'llarida sumkami yoki shunga o'xshash biror narsa bormidi? Yo'q, unaqa narsalarni olib yurish yoqtirmasdilar. Unda kiyib ketgan kiyimlarni esla olasizmi? Sport kiyimi dedilar. Adidas. Yo'q, yanglishibman shekilli.
charm kurtka. O'sha kuni kun ochilib ketdi-da, shundan keyin yechib, yana uyga tashlab ketdilar. O'sha kurtkani ko'rsam bo'ladimi? Ha, hozir. Iltimos. Mana marhamat. Chiqib ketayotganlarida kayfiyatlari qanaqa edi? Shoshib-pishib keldilar-da, qog'ozlarni titkilab, nimalarnidir qidirdilar. Shu bilan yana shoshib chiqib ketdilar. O'zim ham tushuna olmay qoldim. O'zlari bilan hech narsa olmadilarmi? Bilmadim. Olmadilar shekilli. Mana u telefon. O'zlarinikimi? Hech ham ko'rmaganman. Ehtimol ishxonalardan berishgandir. Bilmadim. Agar siz qarshi bo'lmasangiz, mana shu cho'ntaklardan chiqqan narsalarni men tekshirishga olib ketmoqchi edim. Mayli, olib ketavering. Rahmat. Hozir. O'tiring. Bir piyola choy ichib oling. Rahmat. Bilasizmi, Ozodaxon? Biz ishimizda najot kutilmagan tomondan kelishi mumkin. Najot? Najot bormikin o'zi? Unaqa noumid bo'lmang. Daraga chiqib qoladi, faqat... Bu bilan nima demoqchisiz? Faqat noumid bo'lmaslik kerak demoqchiman, xolos. Yolg'on gapira olmas ekansiz, Shuhrat aka. Faqat tirik bo'lsa bas demoqchisiz, shundaymi? Yo'q. Men unaqa demoqchi emasdim. Ha, deyavering. Sizlarga ham oson emas. Lekin shundoq yaxshi oilada o'sgan yigit birdaniga suvga tushganday g'oyib bo'lib qolsa, o'zimni ham aqlim yetmayapti. Ha, darvoqa. Rahmatullani akasining ishi to'g'risida sizda hech qanaqangi yangilik yo'qmi? Hali ham o'tiribdilar. Na suddan darak bor. Na biror natijasi bor. Xullas tushunmayman. Balki eriz mashinasini sotib, akasiga yordam bermoqchi bo'lgandir. Kim bilsin. Nima qilsak bo'larkin-a? Shu akamlarga yordam berishim kerak derdilar. Siqilib, ezilib boshlarini, qayoqqa urishlarini bilmay yurdilar oxirgi paytda. Shuning uchun ham izini topishimiz qiyin bo'lyapti. Mana u olgan narsalarim ro'yxati. Yana biron bir yangilik bo'lsa menga xabar qilarsiz. Xo'p, men ketdim. Yaxshi xabar bo'larmikin-da? Xudo xolasa. Osh ketdikmi? Bo'ldi, ketdik. Çabayev'i kuzat var. Onu bekarga boş atışmak. Dışıdaki. Doğru. Bizi bir yerde uzak kalışımız. Hafli. Ha, şunu içinem. Bu zingi ihtiyat bul. Koşneyini oğru tutma deyişedi. Aa, Samad. Ha, ehtiyotimizni qilishimiz kerak. Ahvol ancha chatoqqa o'xshaydi. Har holda Rahmatullanikidan durustroq. Hammasi o'sha kasofatni deb bo'ldi. Endi nima qilamiz? Endi sen sharabareni yig'ishtirib damingni chiqazmasdan o'tirasan. Avtoservisni Vasiliy Ivanovichga qo'shib,
birga yoqib yuborasan. Ortiqcha quloqni keragi yo'q. Senga chitta yordam beradi. Dilshod aka, shu shartmikan? Shart. Shart. Ha? Odilxon tog'ing ham bekorda o'yindan chiqib ketgani yo'q. To'g'ri. Biz biron teyamiz qoldirmasligimiz kerak. Bo'ldi, yo'qolinglar meni ko'zimdan. Bo'pti, men ketdim. Nima qilib turibsan? Maftun bo'lib yana takror ko'rolmasam yor ko'zlaring oromim yarishimda ko'rolmasam yor ko'zlaring ay yıldızda sorayı seni topalmasa yor köz. Sabitovning xotinini aytishcha telefon apparati ilgari uylarda bo'lmagan, shunaqami? Xuddi shunday, Botir Jo'rayevich. Men uyiga borgan kunim kurtkasini cho'ntagidan chiqdi. Qizig'i shundaki, bu telefondan kimgadir qo'ng'iroq qilingan. Raqami ham saqlanib qolgan. 105-74-70. Kimga telefon qilgan, aniqlamadingmi? Avval sizni oldingizdan bir o'tib ko'raychi, keyin aniqlarman degandim. O'rtoq polkovnik, qo'ng'iroq qilib ko'rilsa-chi? Yo'q, Qurbonov. Oldin aniqlash kerak. Sen aniqlagin shu telefon raqami kimga tegishli ekanligini. Xo'p, bo'ladi. 105-74-70. Xo'sh, yana qanaqa fikrlar bor? Aql bovar qilmaydi. O'sha mashina yo'qolgan. Egasi ham xaridorlarim tak tugi bilan yo'q, o'rtoq polkovnik. Ey qurbonim, mashina yo'qolmagan. Mashinani izlari bor. Biz topolmadik desang, bu boshqa gap. Tushundingmi? Şef? Ha, men. Kutma gendin ya. Kutma gendin. Laklatışı nime kereki var, Kelan Xonov. O'z ishindog'am butun umring yolg'on yashov bilan o'tdi. Shef, mendan qochib qutulaman deb o'ylama. Kerak bo'lsa yeri tagidan ham topib olaman degandim, ha? Sen bilan orcha gaplashib o'tirishga vaqt yo'q. Bilib qo'y, ko'pchilik sendan norozi. Axir men qo'y, bahona to'qish hojati yo'q. Shef, siz siz meni eshitgis kelmayapti. Yo'q, endi sen meni eshitasan. Sen o'zingga topshirilgan vazifani bajara olmading. Bu bir. Ikkinchidan, sen asosiy ish u yoqda qolib ketib, qanaqadir mayda chuvda ishlar bilan o'ralashib qopsan. Biz mashina zapchaslari bu ham bir bahona. O'zi senga qanaqa vazifa topshirilganini bir eslab ko'rgin. Esimda. Esingda bo'lganida bunaqangi bema'ni ishlar bilan shug'ullanib yurmagan bo'larding. Egalariga yetkazilish kerak bo'lgan dorilar qani? Ular sal kechikishdi. O'sha narsalarni vaqtida olib kelishmadi. Bunisi meni qiziqtirmaydi. Bu operatsiyaga meni aralashtirishmadi, shef. Chunki sen tentaysan, Kalan Xonov. Sobiq ofitser. Sobiq yurist. Ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan odam qanaqadir ahmoqona ishlar bilan shug'ullanib yuribsan. Men qo'y, men qo'y. Sen
O'z nafsini quli bo'lib qolgansan, boshqalarni manfaati qiziqtirmay qo'ygan seni. O'zim xon ko'lankan maydon deb o'ylab yurgansan. Ammo bilib qo'y. Seni har bir bosgan qadamingni kuzatib, o'lchab, ko'rib yurgan odamlar bor. Shef, gapimni bo'lma. Xullas, senga bir kun vaqt beraman. O'zing yo'l qo'ygan xatoni o'zing tuzatasan. Avvalambor atrofingni shaltoqlardan tozalab bor. Xo'p. Dorilar bilan g'ildiraklarni aniqlab, manziliga yetkazasan. Aks holda bo'ladi, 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 shef. O'yindan chiqishingga to'g'ri keladi. Tushunarli. Tushunarli. Ha. Bu senga oxirgi imkoniyat. Aniqladik, o'rta polkovnik. Xo'sh. Bu telefon raqami Sharipov Dilshod degan tadbirkor kishiga tegishli ekan. Sharipov Dilshod. Ilgari ikki marta sudlangan. Oilasi bilan yashamaydi. Bundan 13 kun burun o'z arizasiga ko'ra firmadan bo'shab ketgan. O'sha firma bilan shug'ullangan. Xo'p bo'ladi. Oilasi bilan nega ajrashgan? Nimaga qamalgan? Bu haqda siz surishtirib biling. Tushunarlimi? Yaxshi, yaxshi. Bo'pti, ruxsat. Shukrat. Sen qol. Men hozir hammani oldida aytmadim. Ana bu kimadir Lola Shamsiddinova mi? O'sha og'ir ahvolda kasalxonaga yotqizilgan. Ertaga o'sha yerga borib kirishimga to'g'ri keladi. Nima, bizning ishimizga aloqasi bormi? Hozir bir narsa deya olmayman. Lekin aloqasi bo'lish kerak. Men bosh vrach bilan gaplashganman. Mana adres. Menga ruxsatmi? Ruxsat. Xayr. Nima bo'ldi, jonim? Dard bo'ldi. Balo bo'ldi. Nartor. Xafa bo'laman-a? O'lvarmaysan menga desa shu kalma. Qoch. O'z jonini to'ytirma hozir. Bor. Ahvoli ancha og'ir. O'zini xabari yo'q. Ichida o'simta paydo bo'lgan. Kechirasiz. Shu yerdan bir yigit o'tmadimi? Qanaqa yigit? Bo'yi mendan sal pastroq. Qo'lida sumkasi ham bor. Igniga kurtka kiyib olgan. Ha, u ana 11-chi palataga kirdi shekilli. Shunaqa deng. U yerda kim yotibdi? U yerda ana homilador ayol yotibdi. Homilador ayol? Ha. Qaysi kuni kelganimda ham reanimatsiya deydi. Ha. Ertangidan boshqa kasalxonaga o'tkazilsa kerak. Demak, ishonchi chatoq ekan. Xo'sh, uni surishtirib hech kim kelgani yo'qmi? Yo'q. Yo'q, aniqroq bilmadim. O'tgan kuni navbatchilikni topshirgandim. Yo'q. Menimcha hech kim kelmadi. Hech kimi bo'lmasa kim ham kelardi deysiz? Sizni ba'zi narsalardan xabaringiz bo'lsa kerak. Ha. Bo'lim mudirimiz aytgandilar. Endi ehtiyot bo'lgan yaxshi-da.
Ha. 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 Kim bu? Alo. Tog'a. Bu men Samadman. Mehra. Meni tinch qo'ylaring. Xudo xayrlaringni bersa meni tinch qo'ylaring. Shunaqa. Har kimni ko'ri boshqa bo'ladi. Eshitdingmi? Meni aralashtirmalaring. Men advokat emasman. Tushunarlimi? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Gap tamam. Yo'q, ketyapman. Ha, komandirovka ketyapman. Qayoqqa? Ochiq mozorga. Borsa kemasga ketyapman. Tushunarlimi? Yo'qman, o'lganman. Tinch qo'ylaring meni. Mümkün mü? Kim? Siz. Cinayet kadar bo'lmadan Leytenant Shuhrat Ahmedov bo'laman. Siz bilan ba'zi bir narsalar to'g'risida suhbatlashmoqchi edim. Yaxshimisiz? So'rayvering. Nimani? Nimani? Dilshod. Marat haqida. Ularni qilgan jinoyatlari. Meni ularga qanday qilib sherik bo'lib qolganim haqida. Tushuna olmadim. Aniqroq qilib gapirsangiz. Hamma narsani tushunib turibsiz-ku. Men erta mendan o'laman. Siz ko'p siqilmang. Hali ko'rmagandek bo'lib ketasiz. Farzandingiz tug'iladi. O'sha sizlar qidirayotgan Dilshod bilan Marat. Hozir Rossiyada. Ular qochishgan. Qochishgan? Qochishgan. Qana boshdi. Fuqaro Sharipov Dilshod. O'tir, o'tirib gapir. Fuqaro Sharipov Dilshod 1955-yilda tug'ilgan. Birinchi marta bezorligi uchun sudlangan. İkinci marta esa firibgarligi uchun qamalib chiqqan. Keyingi paytda avtomobillarni ta'mirlaydigan ustaxona ochgan, O'rizorda dang'illama uchastkasi, shahar markazida 3 xonali kvartirasi bor. Lekin bizdagi ma'lumotlarga qaraganda u anchadan beri unisida ham, bunisida ham yashamayotgan ekan. Ha, u uylarda 2 xotini bolalari bilan turishar ekan. Xo'sh, yana nima gap, G'afurjon? Asosan Shuhrjon aytgan gaplar. Yana dachasi ham bor deganday qilishdi-yu, ammo aniq aytisha olmadi. Uni ham aniqladik. Bo'stonliqda ekan. Ruxsat eding, o'rta boshla. Kiraver. Lekin yaqin atrofda bu yerga biron kishi borganini hech kim ko'rmagan. Gapiraver. Keyingi paytlarda Shamsiddin va Lola degan bir ayol bilan tanishib olgan. U ayolning hujjatlari hozirgi paytda to'qimachilik fabrikasining yotoqxonasida rasmiylashtirilgan. U yerda biron kun ham borib yashamagan. Davom et, Shuhrat. Fuqaro Sharipovni tanishlari oxirgi marta Atayev degan bir hamtovoq bilan birga ko'rishgan. Atayev aslida Rossiya fuqarosi. O'zbekistonga xizmat taqozosi bilan kelib qolib ketgan harbiy. Lekin ba'zi nojo'ya harakatlari tufayli xizmatdan chetlashtirilgan. Hozirgi kunda xususiy bank ochish harakatida yuribdi. Oilali, Rossiyada keksa otasi, ukasi hamda xotini bilan qizi yashaydi. Bankdagi unga tegishli qog'ozlar orasidan Qo'shma Shtatlardan viza uchun ruxsat so'rab yozgan hujjatni nusxasi chiqqan. Amerikaga? Ha. Ataevning singlisi amerikalik bir biznesmenga turmushga chiqqan ekan. Viza so'rab ana shu singlisiga xat yozgan. Bir oycha oldin tegishli tashkilotlardan unga hal qilamiz va xabar beramiz degan mazmunda xat kelgan. Xo'sh, yana nima? 10 kun avval u bankda ishlaydigan bir tanishidan Rossiyada oilamni ahvoli chatoq ekan. Otam kasal bo'lib qolibdi degan bahonani qilib, undan katta miqdordagi Rossiya rublini almashtirib berishni iltimos qilgan. Olganmi? Olgan.
Hozirgi kunda o'sha bank xodimi ustidan jinoiy ish qo'zg'ash masalasi ko'rilmoqda. Yaxshi. Yo'q. Qiziq. Vasiliy Ivanovich qayoqqa g'oyib bo'ldi ekan? Shahardan chiqmaslikka tilxat bergandi-ku. Nega ustaxonasini ish to'xtab qoldi? Ha, bu yerda bir gap bor. Ketdikmi? Ketdik. Ertaga xabar olarmiz. Jinoiy ish bunchalar chigallashib, murakkablashib ketdi. Qayerda xatoga yo'l qo'ygan bo'lishim mumkin? Har nima bo'lganda ham, bu sohada tajribasizligim, g'o'rligim sezilib qolyapti. Bo'sh kelmasligim kerak. Hech narsani, hatto ko'z ilg'amas eng oddiy narsani ham nazardan chetda qoldirmasligim kerak. Qiziq. Xuddi o'rgimchak to'rini o'ziga. Dilshod aniq, Marat aniq, Vasiliy Ivanch aniq. To'rni markazida turgan kim? To'rni tortib, o'rgimchak ipini mustahkamlab turganlar kim bo'lishi mumkin? Bo'lmasa siz o'tib kelavering. Xo'p. Qo'yib ketgan belgilarim joyida. Demak, kelmagan. Kelgan kim? Nima maqsadda keldi? Thank you.
Kum tökülüptü. Şaşmacı, kani. Ye, bu ne mi? 73'te kütemen, muhim gap bor. Agar ilacı bo'lmasa ertaga 10'da obyektda ko'rishamiz. Qiziq, 73 nimani bildirarkan? Uchrashmoqchi bo'lgan kim? Ertaga soat 10'da obyektda ko'rishamiz. Obyekt qayer bo'ldi ekan? Yetmiş üç. Bu tomon massiv. Bu tomoni mahalla. Mana senga jumboq. Xonadonning raqami bo'lsa-chi? Ammo qaysi ko'chada ekan? 73 raqamli uydan ko'pi bormi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Savollaringiz yaxshimi? Keling, aka. Vasiliy Ivanovich degan odam shu yerda turmaydimi mabodo? Yo'q. Mashina tuzatadi. Yo'q. O'zini tanimaysizmi? Tanimayman. Mayli. Yo'q, uzr bo'lmasa. Bemalol. 73-chi ko'p qavatli uyni topish kerak. Xonadon egasi kim? Xo'sh. 3-chi uy. Beşinci uy, altıncı uy, yettinci uy. Şaşma. Belki yettinci uy üçüncü hanedandır. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. Kechirasiz. Qo'shnilaringizga ko'zingiz tushgani yo'qmi? Yo'q-a. Sizga nima kerak o'zi? Shu yerda bir o'rtog'im bilan uchrashmoqchi edim. Ha. Bu uyda hech kim yashamaydi. Qandaydir bir tijoratchi sotib olgan deyishadi. O'zini esa hech ko'rganimiz yo'q. Kechirasiz. O'zingiz kim bo'lasiz? Men militsiyadanman. Ha. Bu yerga bir rus kishi kelib ketib turadi, lekin hech gaplashmaganman. O'sha rus kishini tashqi qiyofasini tasvirlab bera olmaysizmi? Uni basharasiga kim qarabdi deysiz? Doimo mas'alasi yuradi, barzangiday, mo'ylovli kishi. Vasiliy Ivanovich. Nima? Mabodo uni ismi Vasiliy Ivanovich emasmi? Bilmadim. Uni bugun ko'rganingiz yo'qmi? Ha, bekatda ko'rganday bo'ldim. Hozirgina ketdi shekilli. Hozir ko'rdim deng? Bo'lmasam, meni bu yerga kelganimni hech kim bilmay qo'ya qolsin, xo'pmi? Rahmat sizga. Xo'p, xo'p. Rahmat. Xo'p. Ular bu yerda uchrashmagan. Demak, obyektda ko'rishishadi. Obyekt. Obyekt. Xom kalla. Mashina ustasini obyektda mashina bozori bo'ladi-da. Chetroq qop to'xtating. Vasiliy Ivanovich ko'rdingiz-a? Ko'rdim. Sekin shovqin ko'tarmasdan hozir yonimga olib kelasiz. Xo'p bo'ladi.
Ana shunaqa yap. Hozir. Qani? O, leytenant Ahmedov. O'tiring. Xo'sh, Vasiliy Ivanovich. Anchadan beri ko'rishmovdik. Qalaysiz? Yaxshi yomon emas, komandir. Yo'q, pachavaga o'xshaydi-yu, Vasiliy Ivanovich. Tushunmadim, nima demoqchisiz? Shu paytgacha qayerlarda gumdan bo'lib yuruvdingiz? Qayerlarda bo'lardim? Ya qiziq gaplarni gapirasiz shu yerda? Bo'lmagan gap. Hafta servis anchadan beri taqataq qulf. Bozor to'la tanishlar. Ishlab yuribman. Esingizda bo'lsa, sizdan tilxat olib qo'yib yuborgan edik. Ha, esimda. Unda nega yashirinib yuribsiz? Qayoqqa yashirinman, komandir? Qayerda? Nima ish qilib yurganingizni juda ham yaxshi bilamiz. Bo'sh qayerda ekanman? Yangi massivdagi 4 qavatli uyda. 7-chi uy, 3-chi xonadonda. Shunaqami? Nega baqrayib qoldingiz? Davom etaymi yo o'zingiz aytib berasizmi? Bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin emas. Aniq. Xo'sh, bir tanishim safar dedi. Shuni uyini pola vaqtincha turibman. Xo'p. Shunday ham deylik. Hozir mana bu yerda o'sha tanishingiz bilan uchrashdingizmi? Hech kim bilan uchrashganim yo'q. Yolg'on gapirgani uyalmaysizmi, Vasiliy Ivanovich? Hozir siz bilan gaplashib turgan kim? Mana bu gazeta parchasiga yozgan odam shu bo'lsa kerak. 73 ta kutaman. Muhim gapim bor. Agar iloji bo'lmasa, ertaga soat 10 da obyektda uchrashamiz. Bu nima degani? Qo'rqitib ordingiz-ku. Qoyilman, komandir. Bir buyurtmachi meni qidirib yurgan ekan. Ismi, familiyasi nima? Burisini bilmayman. Lekin chittak deyishadi. Chittak? Chittakni sizda nima ishi bor? Bir eskiroq mashinasi bor ekan. Shuni ta'mirlash kerak degandi. Bo'lak-bo'lak qilibmi? Buni nima aloqasi bor? Siz uchun bo'lmasa, biz uchun bor. Xo'sh. Qachon? Qayerda ta'mirlaydigan bo'ldingiz? Bugun kechqurun ustaxonaga olib boraman dedi. Xolosmi? Shu. Xudo haqqi. Komandir, men faqat ta'mirlash bilan shug'ullanaman xolos. Nega ishonmaysiz, ha? Ishonaman, Vasiliy Ivanovich. Ishonaman. Mayli. Buyurtmasini bajarib beravering. Lekin biz bilan berkin machoq o'ynamang. Tushunarli. Ketdikmi? Ketdik. Kechqurun avtoservisga boramiz. Bir gap borga o'xshaydi. Tushundim, tushundim. Yana bitta tavakkal ish qilsak. Telegramma tayyorlaymiz. Telegram mana salomov sen tayyorlaysan. Xo'p bo'ladi. Taxminan AQShdagi seningizdan sizga taklifnoma keldi degan mazmunda bo'lsin. Keyin telegram mana uni bankdagi sherigi nomidan jo'natamiz Ufaga. O'rtoq polkovnik. Qaytib keladi deb o'ylaysizmi? Menimcha keladi. Amerikadan taklif bo'ladi-yu, kelmaydimi? To'g'ri. Yaxshi. Biz uni bu yerda kutib olamiz. Yaxshi.
O'ti uchiruvchilar bilan tez yordamga xabar qiling. Hamza, Hamza, aloqaga chiqing. Xushot aka. 5-chi, birinchi gapiryapti. Qani uni ketidan tezroq. Yordamga, yordamga tez. To'xta. To'xta abla. Qayda? Tezroq. Tezroq, tezroq. To'xta deyapman. Mashinaga boringlar. Nega avtoservisga o't qo'yib Vasiliy Ivanovichni o'ldirmoqchi bo'ldingiz? Men o't qo'ymadim. Men o'ldirmadim. Hali o'lgani yo'q. O'tirik. Bu ishni siz qilmasangiz, yana kim qilishi mumkin? Axir biz sizni jinoyat ustida qo'lga oldik. Ha, chekib, kayfi oshib, uxlab qolgan bo'lishi mumkin-ku? Ertagingizni menga aytmang. Kecha kechqurun ustaxonaga nimaga borgandingiz? Vasiliy Ivanovichda ishim bor edi. Nima ish? Buni sizga aloqasi yo'q. Aloqasi bormi? Yo'qmi? Javob berishga majbursiz. Kecha ertalab mashina bozorida soat 10 da Vasiliy Ivanovich bilan nima maqsadda uchrashgandingiz? Siz buni qayerdan bilasiz? Sotivoldi Berdiyev. Laqabingiz chittak. Shundoq emasmi? Bu ishga aloqam yo'q, Xudo haqqi. Xudoni o'rtaga qo'shmang. Qasamxo'r. Balki siz mana bu yozib qoldirgan xatingizdan ham tonarsiz, ha? Marat Dilshod degan sheriklaringizni ham esla olmassiz. Tanisam esla olaman-da. Gapingizni qarang-u. Bilib qo'ying, sotib oldi Berdiyev. Siz Rahmatilla Sobitovni o'ldirib, mashinasini o'zlashtirishda va yana bir fuqaroni ustaxonaga qamab yoqib yuborishda ayblanasiz. Yolg'on, tuhmat. Tuhmat. Guvohlar qana, guvohlar. O'tiring joyingizga. Buni hali isbotlash kerak. Nima? Sizga shuncha isbot yetmayaptimi? Balki siz Lola degan ayolni ham tanimassiz. Mana. Ko'rib qo'ying. Bizda uni siz to'g'ringizda yozgan ko'rsatmalari bor. Meni bu ishga aloqam yo'q. Xudo ursin, komandir, meni aloqam yo'q. Yo'q. Sizga aloqangiz bo'lmasa kim aloqasi bo'ladi? Unda Rahmatilla Sobitovni kim o'ldirgan? Ko'zimga qarang. Cheksam maylimi? Sen menga yoqib qolding jiyan. Shu bir ko'rgan tanish deydi, ikki ko'rgan bilish deydi. Mana shu bordi keldimiz ekanda qilmaylik jiyan. Xo'p. Mana shu aka-ukachiligimiz abadiy bo'lishi uchun qana bir dil ketdi-da. 10 gram, 10 gramdan. Icha qolin. Ol uka. Ol. Ol. Qani. Ey. Bo'pti bo'lmasa, Dilshod aka menga ruxsat. Boray endi.
Rahmat. Ya! Hırgımayalım. O'shanda Rahmatullani o'ldirib, murdasini qopga joyladik. Mashinani yukxonasiga ortib, Marat bilan Dilshod olib ketishdi. Uyog'ini bilmayman. Bilasiz, Berdiyev. Juda yaxshi bilasiz. Hamayli. Uni qo'yib turaylik. Siz kecha ustaxonaga o't qo'yib, Vasiliy Ivanovichni nimaga o'ldirmoqchi bo'ldingiz? Meni bu ishga aloqam yo'q. Men Dilshodning buyrug'ini bajardim. Meni aybim yo'q, komandir. Meni aybim yo'q. Nimaga vaqtida xabar bermading? Shamsiddin nima ish nima bo'ldi? Atayevdan darak bormi, yo'qmi? Shamsiddinova kecha operatsiya stolida jon bergan. Vrachlar bolasini saqlab qolishga muvaffaq bo'lishgan. Sal qiynalib bo'lsa ham o'ldirilgan. Chapayev topiribdi deb eshitdim. Chapayev avtoservisda uxlab yotgan ekan. Chitta kuni yoqib yuboribdi. Tanasini 60% kuygan. Salomov qani? Salomov aeroportda qo'lga olish guruhi bilan shug'ullanyapti. Yaxshi. Soat 12 da oldimga kirgin. Xo'p bo'ladi, o'rta polkovnik. Oborib qo'yasizmi? Ha, o'tiring. Yaxshi. Hozir, kechirasizlar. Siz boshqa mashinaga o'tirsangiz. Tushunmadim. Qani chiqing. Qo'lingizni oling, sekinroq. Qo'pollik qilmang menga. Nimaga bo'ldi, janoblar? Tinchlikmi? Tinchlik. Dilshod Sharipov. Janobimiz Sedoy. O'zimizga borib qo'yamiz. Qayoqqa borib qo'yasizlar? Tushunmayapman. Manzilingizga. Men tushunmayapman o'zi. Nimalar bo'lyapti? Nima gap o'zi, tinchlikmi? Tinchlik. Faqat bitta savolim bor. Rahmatullo Sobidovning jasadi qayerda? Mashinasi qayerda? Lola nima qilgansizlar? Chapayev qani? Shu savolim bitta dudingiz. Sen ko'payibroq ketmadimi savollaringiz? Endi bu yog'iga eshita verasiz. Janobi Sedoy. Men baribir shikoyat qilaman. Hayda. Kirishga ruxsat eting, o'rta polkovnik. Ruxsat. Murojaat etishga ruxsat bering. Gapir. Sharif bilan Atayevning ishi sudga oshirildi. Chapayevni esa asrab qola olmadik. Chiqarasizmi? Ha. Yaxshi yangiliklar ham bor. Marhum Rahmatullo Sobitovning xotini kecha o'g'illi bo'pti. Akasi ham oqlanib chiqqan. Keyin marhuma Lola Shamsiddinovaning o'g'lini men asrab olmoqchiman. Shunday qaror qildim. Barakalla. Hayot shunaqa, o'g'lim. Dunyo keng. Yaxshi ham yomon ham kelib ketaveradi. Mana yangi ish. Anavi tovlamachi Kalonqorovning ishi ham shunga bog'liq. Kim bo'ldi ekan bu? Buni endi sen aniqlaysan. Ishni qachon boshlashim kerak? Bugundan boshlayver.
hujjatlar bilan yo'l-yo'lakay tanishib chiqishga bemalol ulgurasan. Senga 3 kunga ruxsat. Rahmat. Kechki ruxsat eting, o'rta polkovnik. Ruxsat. Qahrga to'lib siz azor chekkanga eng avval qalqon himoya qilgaysiz birinchi bo'lib himoya qilgaysiz birinchi bo'lib siz aziz insonlar qalqonimizsiz siz aziz insonlar osmonimizsiz siz aziz insonlar qalqonimizsiz siz aziz insonlar osmonimizsiz uchrab turar goh umr g'unchasi qolgaydir so'lib undan ham eng avval o'zingiz ogoh siz ko'z yosh to'kkaysiz birinchi bo'lib siz ko'z yosh to'kkaysiz birinchi bo'lib siz aziz insonlar qalqonimizsiz siz aziz insonlar osmonimizsiz siz aziz insonlar qalqonimizsiz siz aziz insonlar osmonimizsiz aziz insonlar qalqonimizsiz siz aziz insonlar osmonimizsiz